Ikkita zo'r g'umojimiz keldi. Yebish solika garantiya mo'ljallangan. Yeyishni ko'rmay sho'lpa holda yetiribdi. Ranglari ham qip-qizil, uzunlik e'tibor qilamiz, oyoqlarga e'tibor qilamiz. Buxoro bo'ylab доставка miz bor. Mesini bo'yi 91 plus olaverasizlar 91 plusga. Xo'sh, ikkinchi molchamiz. Bunisi ham qip-qizil rang, sifatchasini qaranglar, yeb o'tiribdi mana. Yeb ichib yo'q. Kalachasini qaranglar, chiroyligini. Molcha zo'r bunisi ham. Bunisini bo'yi 84 santimetr chiqadi, 83 plus ko'rasizlar mana ekan. Bunisi uzun, bunisi ham uzun molcha ekan, qip-qizil, bir-biridan ajoyib. Местный mollar. Olib sigir qilaman, boqaman degan akalarga zo'r mol. Mana molchalar. Yeb ichishni ko'ring, ular sho'lpa holda o'tiribdi ikkovi ham. Kalachasini qarang, chiroyligini. Sifati bor mollarni. Buxoro bo'ylab доставка miz bor. Bunisini bo'yi 84 santimetr, bunisini bo'yi 91-92 santimetr. Xo'sh, bunisini narxini biz 7 million 400 deb belgiladik, bunisini narxini 6 million 900 deb belgiladik. Ikkovini bir joyga olayotgan akalarga kelishayotgan joy bor. 84 ga 92. Mana sifatini ko'ringlar, uzunligini qaranglar molcha. Bunisini ko'ringlar, kalachasini chiroyligini, qip-qizil ranglari ham. Olib foydalanayotgan joy akalar. Buxoro bo'ylab доставка miz ichiga bo'ladi. 7 million 400 ga 6 million 900. Sifatini ko'ringlar, uzunligini qaranglar molcha. Sho'lpa holda o'tiribdi ikkovi ham. Mollar. Olib foydalanayotgan joy.